Barchaga assalomu alaykum. Soul Life YouTube kanaliga xush kelibsiz va nihoyat yangi video. Bugun esa biz play to earn bo'yicha gaplashamiz, ya'ni o'ynab daromad ko'rish kriptovalyutada. Diqqat, mavjud. Eslab o'taman, bu moliyaviy tavsiya emas, shunchaki oddiygina obzor. Play to earn, ya'ni NFT yoki blockchain yoki boshqa bir kriptovalyutada ishlab chiqarilgan o'yinlari gameplay oddiygina bo'ladi. Bu arkada yoki RPG yoki MMORPG yoki boshqa bir brauzerli o'yin bo'ladi. Faqat bunda sizga to'lovlari kriptovalyutada qilinadi. Biz bugun Titan Hunter, ya'ni Tita Binance Smart Chain да ishlab chiqarilgan kriptovalyutasi, ya'ni o'yin Binance Smart Chain blokchainda yaratilgan o'yinni ko'rib chiqamiz. Titan Hunters да gameplay oddiygina bo'ladi. Siz o'zingizni bir geroyi yasab olib, u bilan o'ynab, unga NFT kiyim-kechaklarini taqib olasiz va NFT kiyim-kechak olganingizdan keyin sizga har bir dushmandan NFT token, ya'ni kriptovalyuta tushishi boshlaydi. Qani gameplayni ko'rib chiqaylik. titanhunters.io saytiga kiramiz. Mana bu bo'sh sayt. Будто Android ва iPhone учен ишлаб чиқарилган. Энди бизга керакли жой Go to App босиб ўйинни сайтига кириб оламиз. Ўйинни сайтида сиз ройхатдан ўтишга мажбурсиз. Ройхатдан ўтамиз. Аккаунтга босиб логин ва регистр тугнани босиб регистрациядан ўтасиз. Энди ўйинни ичига кирамиз. Регистрациядан ўтиб олиб телефоныңызга юклаб оласыз ва мана логин пароль ва почта билан кириб play тугмани босамиз. Энди мана ўйинни ичига кирибмиз. Gameplay жуда осон. Qiyin joylar yo'q, faqat yurasiz yoki otasiz. Mana bu o'yin boshlandi. Mana bu joyda biz уже lobby desa bo'ladi. Mana PUBG da bo'ladi-ku lobby. Lobby da o'yin tanlaysiz. Mana bu joyda barcha bizning kiyimlarimizni ko'rsatadi. Mana 9 tani ichidan bizda 7 ta NFT qilingan va qurolimiz ham miltiq NFT qilib yasab olganmiz. O'yinni o'ynab, dushmanlarni o'ldirib, sizga token, har xil ochko va toshlar tushadi. Ulardan siz o'zingizga kiyim yoki qurol yasaysiz, craft qilasiz. Endi mana qurol ko'rsatilgan joyiga kiramiz, play bosamiz. Bizda 5 ta energiya beriladi har soat. Bu degani har soat bitta o'yinni o'ynasak bo'ladi. Endi CoinMarketCap'ga kirib, Titan Hunters degan tugmani ochamiz. Hozir uning narxi 2 sentdan sal kam, 0.18. Men lekin kirayotgan paytimda 5.5 sent bo'lgan. Endi mana hozir grafikni ochamiz. Hold. Bu proyekt yanvar oyida ishlab chiqarilgan, bozorimizga tushgan. Январ ойдан бошлаб 50 центтан ҳозир 0.2 га тушган 15 рубль кўрсатди. 0.48 рубль, почти 1 рубль, яъни 2 центдан сал кам.
Endi men kirgan paytimda 4800 tita sotib olib, men o'sha 8 ta NFT kiyim oldim. Va 4800 titani bir oy ichida qaytarib oldim. Taxminan bir oy o'ynab, kuniga 2 soat. Video sizga yoqdi va oddiy tushunarli video bo'ldi, umiddaman. Play to earn juda ko'p hozir ishlab chiqmoqda. Move to earn bor, ya'ni Stepn degan loyihani eshitgan bo'lsizlar, hozir narx-navosi juda tushib ketgan. Endi esa hozir mana ahamiyatimda yana 2-3 ta o'yinni bor. Bularni o'rganib olib, albatta tez orada bularga obzor qilib beraman. Sizdan esa like va podpiska. Yana ko'rishguncha hammaga omad va ishlaringizga rivoj.